Hiç ruhsat veremedi. Hiç derseye ruhsat veremedi. İki, peygamber zamanlarda kuşumça kılıp, boynaki buyruk, buyruk, hasil ve şu kabı yer maksulatlarla kinçelik ruhsat verirdi. Ve üçüncü itap, ki o itapını, yani üçüncü markalarını, bazı bir ahli sünnet alimleri hazırki kitablarda hem zikir kıladılar. Peygamber matoga, yani kimge sacda kılıçlığını ruhsa bergenler deyip fatva çıkardı. Üçte izah. Birinci itapta şak şüphe yok fakat yer. Asla sekirliğinden sahabalar gelip şikayet kılar. Ya Resulallah dedi, yer cüren dağ. Aftabda kızıp gitken. Bunaqa yoqilchilik bo'lmagan. Yer qizib ketgan. Boshimizni yerga qo'yolmaymiz. Oyog'imizda hay oyoq kiyimimiz bo'lsa, kuymasligi mumkin. Lekin o'shandana e'tibor beringlar. Oyog'i taki, tizza taki, qo'l takida mato bo'lgan. Yerni peshonamiz faqat kuyibdi deganingiz. Sizga savol, peshona kuysa, qo'l, oyoq kuyibdimi? Ha? Nima sahobalar unga shikoyat qilmagan? Mantıkka tayamaydı. Bana mato, ayağım kuyuptu. Ya Resulallah, ayağım teke nema tuşa, ayağım yoluptu, kuyuptu demek. Fakat pişona yoluptu. Peygamberimiz bu şifayet etmiyordu. Hiç nobara gendi, yana sacda kuyusu yürüdü. Şikayet bir, şikayet iki, şikayet üç, şikayet dört, kupayıp bana. Yiyin peygamberimiz savur, ne maklediler sahabalara azab verin. Ya Resulallah, rahmeten lil alemin, bütün oğlanlar için rahmet bu gün oldu. Ne maklediler azab verin. Burada ne çorasını kursa buleydi ki ya Resulallah. Ne deydi? Çoğun namaz çık, kıl, sacda kıl. Ayak intaki de nasabı, boş intaki, dişen intaki, kuydu sana buleydi ki. Ya da, uzgut sahabalar, ruhsat bilmirler. Şikayet üstüne şikayet, şikayet üstüne şikayet. Kim dediler ki, mayın. Hasil klasına. Yok ki, maydakine şu varakça, uşa kurma bargiden tukı, maydakine pişona joyu fakat tigörtgen. Ki rivayetlerde az okumaz. Ahli sünnet rivayetler. Birin birin pişona tigörtgen derecede. Bu hakkı birinden amızı. Şunu abiş kredik. Birin ve pişona tigörtgen derecede hamma sahobalara buyurarlar, mana shunaqa narsani to'qishdik. Payg'ambarimiz ruxsat berdi. Bular hammasi yasaldi. Ketdilar masjidda. Ayartaga qo'ydilarmi? Kuyotdi. Peshona kuygan joyda ayartaga kuymadimi? Peshona joyda turib sajda qilishni boshladi. Keyin Rasulullohga savol berdilar. Yana nima qilsak? Yer mahsulotini barchasini qo'ysak bo'ladi. Toshcham, qayroqcham, endi o'sha zamonda tog'li toshlar, mramor kesib olib, mramor qilinadi. Qayroq dengizdan qolib ketgan, suvdan, daryolardan qolib ketgan qayroq qaroqundan qilinadi. Yoki tuproq, yoki kesak, yer mahsulotlari. Jarmasi daraxt chupi yo barg, ki bu barg. Payg'ambar barg ustiga sajda qilishdi. Sahobalar berk topolmagan vaqtlari bo'ldi. Esdan chiqargan vaqtlari bo'ldi. Unutgan, keyin kech qolib kelgan vaqtlari bo'lganda, keyin mato yakdagi qo'yib, peshonaga sajda qilish boshlaganda payg'ambar nima aytdi? Man aytdilar, keyin ham sajda qilmadi. Matoga sajda qilmadi. Ana shuni sajda qildi. Rivoyatlarda yozilgan payg'ambarimiz buni topolmaganlardan keyin toshga ham sajda qildi. Hajar bu toshdandi. Toshga ham sajda qildi. Keyin esa zamon o'tib, hamma joyda uylarda sharoitlar ko'payib ketgandan keyin tosh, qayroq, kesak va shu kabi narsalardan eng ustun masalalar nima bo'ladi? Tuproq bo'ladi. Qachondan? İmam Hüseyin aleyhisselam Karbala'da şehit bulanlardan keyin sahabalara, tabi'inlere, peygamberi
Yani kurgan, Peygamberimizin kurganlarını kurgan ham, Ahl-i Beyt'i izdoshlari Karbalo tuprog'i Hüseyinimizni qoni to'kilgan muqaddas joy deb Karbalo tuprog'larini ko'tarib yurishgan bo'ladi. Tuprog'i uzun ko'tarib yurish muammo bo'ladi. Buni olarlar yo'q, kesakka aylanadi. Kesak hozirgi muhurshak. Faqatgina chiroyli ishlov berilgan holat. Lekin tuproq ko'tarib yurgan sahobalar ham bor hujjat bizda. Tuproq ko'tarib yurgan sahobalar. Kesak qilmasdan xaltacha bo'ladi. Ki Karbalo tuprog'ini ham Karbalodan olib kelishni Imom Sodiq alayhisolamdan rivoyat bu qanday qilib nima duoni o'qib Karbalo tuprog'ini qiyda ko'tarib kelishliklarini rivoyatda o'zlari o'shanda aytilgan. Karbalo tuprog'ini asarini o'ldirmaslik uchun shisha idishga solib kelish kerak. Salafan hakimcha shisha idishga solib ko'krakda olib kelish kerak. Xurjini yani şu tüya, ağ, eşeğe, hurcini de sorulmaz. Onu duasını okur, açıp duasını aykır, nakutça kılıp, su içe batırıp, şakal topuş maksadı. Yılansa yine o, a'la derecede mucize göster. Bu hemen arsanın uzun faydası bu. Kanunu bu. Haltaçalarda tuprak kutarı bölümünde sacda kılıçtın sahabalar. Asla sekerliğinde muhrayla. Savol tug'iladi. Muhrga sajda qilishlik ahli sunnat fiqhida, ya'ni ahkom ijro etishligida nima hukmga ega? Mumkinmi yo yo'q? Mumkin, a'lo darajada. Hech fiqhi masalada masalan bundan ortiqchasini aytaman. Abu Hanifa mazhabida siyoh qurib qolgan bo'lsa, o'shaning ustiga ham sajda qilish ruxsat etiladi. Vay kızıkına gidin. Eğer kulezi takı, tızezi takı, ayağınızı ucunu takı, sidi bugün bulsa mümkün olmaz. Pişoneyiz yine bulsa mümkün. Ahko, fıklarda bu, dalil ve hücret hemen hazır. Şafii mezhebede kurup kogan küçük ahmetliğe hamsal yapışmıyor. Yok, estağfurullah demeyin. Bu fıkhi mesel. Fıkhi masalada ular shuna aytdi. Hamma narsa sajda hisoblanadi. Qurib qolgan narsa najis bo'lmaydi. Qurib qolsa narsaga o'tmaydi. Lekin muammo shundaki, hozircha bu fatvo bor, ki insonni arqasiga ham sajda hisoblanadi. Lekin muhrga gapirmaydi. İnsan mana sajda qildi, zikrni qilinch bo'ldi. Nima qilishimiz kerak? Boshimiz yerga tegmoqdi. To'g'ringda, o'ringda tutaganni orqasiga sajda qil. U sajdaga ketgan paytda endi orqasiga yetolmasa, lubbo joyga qil. Kopchi, pas, push, arqa mumkin. Farovon, primoy efir qilinglar, Saudiya Arabistoni jamoa namozini kim qancha ko'rsa. Moskvadan ham xato ko'rgan. Endi fitrlarda edi qurbonlarda, ko'chalarda, tiqilib ketadigan xotirjam. Agar saf to'g'ri qilish qiyin bo'lsa. Arqaya mumkinmi? Savol faqat mana muhim emas, bo'loqdim bo'loqdim. Mumkinmi? Ha, mumkin. Muhimchi shiyalar muhimga yuristni toshqarasizlar deb. Shariat hukmida ularni tosha ham sajda qilish mumkin, ammo shiyalarga o'xshamasligi uchun shunga qilinadi. Afsus. Bizlar mana kelaylik o'qiymiz. Mana sahih Muslim kitobi. En kızıklı yaptı aytaman İbn Teymiyye Vahabilerini buna desem müştahidi ise gelmiyor. Salafilerini cüda küçülü ilimge ilge bulgen şahslardan biri kazanardı. İbn Teymiyye'nin fatvası fatvalar kitabı bu. Fatva birgen cay namazda sacda kılıçlığı gözler namaz üstüde namaz uçtu bir dert. Hatta günah. Günah. Cay namaz üstü hoşunu okulmaz. Xo'p. Sahih Muslim kitobida hozir salovat aytinglar. Alloh taolo
مفردك على صحيحين كتابه بالتعليق الذهبي ذهبي شوفي مذهب جتيشي جدا كتا أولون لردن بره مفردك على صحيحين اكتا صحيح مسلم وصحيح بخورين كتاب لرجع اكتاك روايات لرنا خاصتاً اجراتو بولو اسودة اشلقان شخص ki zahabini redaktirini yani talep degani izoh berishligida o'sha kitobda sahih rivoyatlarda keltirilibdi. Nima deyilibdi? Innan nabiy sajada ala al-hajar. Payg'ambar biz toshga sajda qildi. Bu keltirilgan birinchi jild hokim Nishoburini ham tasdiqi bor, zahabini ham tasdiqi. Ibn Hajar Asqaloniy kitobida ham bu zikr qilingan. Ammo ular ahli sunnat olimlarida isbot va keltirilgan. Agar kimlar rasmi kerak bo'lsa, mana masalan, kitobdan screenshot qilingan rasmlar bor. Chopxonalarda bor, qoplagan kitobxonalarda ketib, uni shu narsani olsak bo'ladi. Xumra bo'yicha aytib o'tgan sajda qilishlik rivoyatlarda ham keltirilgan. An-Maymuna. Maymuna payg'ambarimizning xotinlari bo'ladi. Juda ham ya'ni yaxshi ayollardan biri hisoblanib, o'sha rivoyat bilan Kanan nabiy yusalli ala al-khumra. Payg'ambarimiz xumraga sajda qilgan. Xumra nima edi? Xumra bo'yni aytganimdek, mayda peshona bilan birini sig'otgan joy namozcha kelib xurmoni bag'riga. Agarda joy namozingiz oyog'ingizni takiyacha ketsa, hasir deyiladi. Ki keyinchalik mayda joy namozcha katta joy namozga aylanib, hasirga aylanadi. Keyin sahobalar hasirni ulab, xizmatkor g'ulomini qo'lga berib, o'zlari piyoda mashqda ketganlar, yosh katta odamlar, bobolar, xizmatkorlari bu hasir endi qalin bo'lib ketadi. Ularga samo bo'lmagan, ularga ishlov berilmagan, og'ir bo'ladi katta narsa. Shuni ko'tarib mashqga ketib, yoyib solib, ibodat qilish uchun mavlasi ham o'sha bunaki xo'jayinga taxlab berdi. Va bu ham bu narsa, ki hammasi kitoblarda keltirilgan. Yana bir sizlarga javob hasir anish. Xo'p. An Jabir ibn Abdulloh al-Ansori bu sahoba juda tabarruk sahobalar, sayyid Buxoriyda ham keltirilgan, ahli sunnat ham qabul qilib, "Kuntu usalli ma'an nabiy." Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz bilan namoz o'qitdik. Fa akhazat qabzatu min al-hasib. Bir musht yo bir bo'lak toshcha mayda richa toshchani oldi. Faj'alha fi kaffin. Kaffimga qo'ydim. Richalarni mayda toshchani. Kaffimga qo'ydim, thumma ahulaha ila kaffil ukhra. Keyin bu kaffimni olib, bu kaffimga qo'ydim. Ya'ni qo'lim ichi kaff. Oldimi bir tuda bir musht toshchani oldi. Xavuch toshchani dog. Dog'ligidan qildim. Kullan olun savuttu. Fi kaffin thumma ahulaha ila kaffin ukhra hatta tabarra. Ta inki savuttu. Ta inki savuttu. Thumma ad'aha li jabina. Ki ana bu yanok. Ki yanoklarımda koydun. Hatta asjud alayha. Ta inki sajda kıldım. Kiçil kurdum. Şimdiyiz. Min şiddetil har. Juda qattiq issiqlikda. Har harorat so'zida shuni olganingizda arab tilida. Har shiddatli haroratdan oqibatida shu ish qildi. Juda issiq edi, boshimni qo'ya olmaydim, toshchalar oldim, savutdim, yuzimni tutdim, ha bo'lay ekan dedim, qo'yib ketsa. Nima qiyin edi, bitta matoni olib qo'yib sarladi. Ro'molcha bo'lib ketsa, mastni uratgan o'rnida o'ynaydi. Qaytavalari bor. Endi paytlar masjid demagan ekanlar, mashina to'qildi. Hamma narsa bor. Kiyim bo'lsa, ammo men bi amoma hech qachon yurgan emas. Hammasini boshqa sallasin. Arablar endi salla deganim qofla pech qilsin, qofla ochib qo'ysin. Ochib qo'yib, arab sifatida qo'yilgan bu o'shani o'raganlari ham bor. Bu bo'lgan emas. Qiyin edi o'shani qo'yish. Yo, shuncha qilish kerak. Endi sizlarga falsafa va hikmatni aytdim. Payg'ambar nima birdan shu ish qildi mana? Chunki buni muhimligini bildirdilarki, yil va yana yil. Ja, qiyin bo'lgandan keyin esa qayroqcha va deylik
bar va o'sha yer mahsuloti. O'shandan ham bo'lmasa-chi? O'shandan ham bo'lmasa, qolgan narsalarga aytib o'tamiz. Masalan, muramal, masalan, chuk, masalan, o'sha barg, barg uzi. Lekin hech qadar ahli bayt rivoyatlarda matoga, ya'ni kinotgan narsaga, yillotgan narsaga sajda qilishlikni ruxsat berilmagan. Imom Sodiq alayhissalomdan bitta savol keldi. Ya bular Rasululloh nima sababdan biz faqat yer mahsulotiga sajda qilishimiz kerak? Juda chiroyli rivoyat. Imom Sodiq alayhissalom dedi-ki, Parvardigor olam bizni yerga sajda qilishlikni buyurgan. Yerni bizga sajdagoh qilgan. Agarda Parvardigor olam yerga sajda qilishligini yaxshi tushunsak, bu xorlik alomati. Xor. Ey inson, sen ahlin shu boshing shu. Biz shundan yaralding. Boshimiz ahli bizning shu xorlik. Sen o'zingdan yuksinsan, ozvoda o'qiding. Biz xor. Hech narsa yo'q bizda. Biz o'zimizni oddiy nafas olishimizni kontrol qila olamiz. Halki qolgan narsa. Imom Sodiq alayhissalom dedilarki, ammo kinotgan narsaga sajda qilishlik bu xorlikdan chiqaradi. G'urur keltiradi. Qanday qilib dunyo ahli havas qilgan narsaga sen bosh qo'yib xor bo'lmoqchisan. Ular havas qilgan bunga. Ahmad ham o'yinda shunaqa gilamlar bor desa, siz sajda qilgan. Bironta dunyoda odam mana bunda shunaqa tuproq bo'lsa degan. Shunaqa yerim bo'lsa deganmi? Va yegulik. Yegulik ahli dunyoni orzu havosi. Yeyish ichish qorin g'ami. Bu dunyoning baland martabadagi orzu havaslik bo'lganlarga. Ya'ni biz bu dunyoda e'tibor beringlar, yeymiz, ichamiz, kiyinamiz. Yeymiz, ichamiz, kiyinamiz. To'g'rimi? Bu narsalarni g'urur bilan kelishtirish juda qiyin. Takabbur bilan bularni yengish qiyin. Biz xorlik bilan ularga qanday qilib bosh qo'yamiz? Xorlik holatga chiqib ketadi. Eng qimmat joy namozlar solamiz, to'g'rimi? Va unga sajda qilamiz. Yo, hatto eng qimmat joy namozi solsa ham arzimas tuproq qo'yishdi. Va bildirishim kerak, men bu dunyoda buna erishdim-u, lekin unutmay, men xorman. Men ana shu tuproqman. Men hech narsa yaroqsiz tuproqman. Va bu tuproqni peshonamda muhr qo'yish kerak. Xorligim bilinishi kerak. Birin tuproqqa shu olishligi mustahab deyilgan. Kimsa o'zimizni xalqimiz ichidan yoki birning yera shu nima yera ishqalaman degani, ya'ni sen xor qilasan. Bu mustahab. Xorlanish oqibati, Imom Sodiq aytadilar. Dunyo ahli kiyinishga havas qilib, yegulikka havas qilgan narsaga qanday xorlik bilan Rabbingga sajda qilasan? Qila olmaysan. Bo'lmaydi. Chunki man etilgan. Xor bo'lishimiz uchun bular man etilgan. Va biz doim Xudoga ibodat qilishimiz kerak. Va doim Xudoga o'z bizni hech kim bizni endi Xudo uchun demoqchiman, Xudoga emas. Xudo uchun qilingan ibodatimizni o'z bizga isbotlashimiz kerak. Yo Rabbim, sen o'lingdan men hech kim men unutganim emas men turolmayman. Yo Rabbim, men unutmadim men xorligimni, men hech kimligimni. Men haliyacha islaman buni degan maqsadda turoq qilsak. Bu rivayet o zaman Cabr ibn Mansur'dan aytganı Sahih ibn Habban kitabında Kitab-ı Salat ve bu ma yukra ali musalli ve ma la yukra hu. Kitabında ki nema kirahat makruh, namaz okuşta nema makruh emas bağlıda getirilir. Al-Mustar'daki ala sahiyyem bir talif-i lahadiyle getirilir. Bu mesele boyunca anaşmi rivayetle getirilir. Tabakat-ı Kubra ile ibn Sa'd bir cüda mutabak ve kitabında hem getirilir insanda juda chiroyli hadis keltirilgan. Nima deydi? O'shandan Masruq degan bir sahoba, juda mashhur sahoba. Masruq har vaqt musofirchiligiga ketgan vaqtida
bir musht pirog'ni olib, qaltachaga solib, o'zi bilan birgalikda qayiqqa ortib ketdi. To'g'inki sajda qilish imkoniyati bo'lmay qolsa, daryoda o'sha tuproqqa bosh qo'yib sajda qilish kerak. Mana qarangki, tuproq toshib yurish shartmi, kiyimi bor-ku. Anglaydi? Yo'q. Hiç kaçan aytilgan, hiç kaçan bu masluq tuproqdan başqasiga sajda qilmaydi. Bu xilla yozilgan Tabaqotul Kubro degan asar. Juda mashhur kitoblardan biri, linki ham bor, sayti ham bor, saytida kitobni ham topsak, ko'rsatsak bo'ladi. Xo'p, bida yana bitta bahsga ketiladi. Fathul Bori sharhi fi sahih al-Bukhari, sahih Bukhari'ning izohlari bor, sahih Bukhari'da izoh ketilgan holatda ba'zi rivoyatlarda shunday bir hadis va rivoyatlar ketilganki, shunda aytilgan. Shakki shubha yo'q. Ki inson birinchi o'rinda nima qilish kerak? Namoz o'qiganda tuproqqa sajda qilish kerak. Xuddiki Umar ibn Abdul Aziz davrlarida ham u tuproqdan boshqa hech narsa sajda qilmaydi. Va xumraga va shuba alayhi va alahu kana yaqul va jumatun. Bu masalada u o'zini xon va xudoning yuzida zalim past qilishligi uchun faqat shu narsalarga sajda qilmaydi. Kitoblarda keltirilgan va hech shak shubha yo'q. 4-chi masala yo'q. Umariylar, Marvoniylar hukumatida Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz birinchi bo'lib Muaviyadan keyin Marvoniylardan Hazrat Ali alayhissalomga la'nat aytishni to'xtatgan. Endi tasavvur qiling, bizlarimizda shuncha xursand qilasizlar, sahobalar la'nat aytasizlar, lekin sahobalar sahobalarimizga la'nat aytasizlar. Qani tarix? Ya ular fitna, ularga qo'shilmaydi. Qani biz tarix o'rgan olamiz, qani qo'shilmaydi? Ular bizlarga o'rnakmi? Sahobalar bizlar uchun o'rnakmi? Qanday o'rnak bo'lgan insondan o'rnak olish joyi ularni ta'kid qilamiz. Mantiq to'g'ri kelmaydi. Xo'p, bu masalaga kirishmaydi. Va bu haqda har kim kerak bo'lsa, nasibga xudo olsa, maqola haqida gapirib o'tiladi. Muhr bu shirk emas, muhr bu noto'g'ri narsa emas. Gerdayib, g'odayib, hamma joyda tuproq va yoki yer mahsulotlariga sajda qilishlik hamma mazhab va barcha musulmonlarda ruxsat berilgan. Shakki shubhasiz, sahobalar ham birinchi o'rinda yer va yer mahsulot va tuproqlarga sajda qilingan. Ammo bu shaklga e'tiroz bildirish bu mantiqsiz. Bu shakli xohla duk kelsajda. Xo'p, men duga berilasi o'qiganimdan ko'ra yo xaltachada tuproq ko'targanimdan ko'ra muhr qilib o'shani kesak holatda sajda qilganim afzalroq. Shunday qilib natija muhrga sajda qilishlik ayni sunnat, muhrga sajda qilishlik ayni xudoning buyrug'i va muhrga sajda qilishlik bu a'lo darajada agar Imom Husayn alayhissalom tuproqlari bo'lsa a'lo darajadagi ibodat bizning ustiga nur ala nur qo'shilarning savobi. Xo'p. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savolingiz bormi? Ikkita bizni qo'yinglar. Ikkita birin ketdim. Birini ham tuproqqa tegishlik maqsadida ikkita qismni.